Namangan viloyatida davlat mulki bo'lgan yer maydonini hokimlikdagi tanishlari orqali rasmiylashtirib berishni va'da qilib, buning evaziga katta miqdorda pul talab qilgan fuqaro jinoyat ustida qo'lga olindi. Giyohvand moddalar savdosi saqlanishi va iste'moliga qarshi olib borilayotgan tezkor tadbirlar natijasida esa marixuana sotayotgan shaxs ushlandi. Har ikkala holatning batafsil sharhiga navbat beramiz. Namangan tumanida yashovchi fuqaro Yangi Qo'rg'on tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilib, unda shu tumanda yashovchi shaxs giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullanayotganligini, 4 million so'm miqdordagi pul evaziga ushbu moddalarni sotmoqchi bo'layotganini ma'lum qilib, mazkur shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Fuqaroning arizasi yuzasidan Yangi Qo'rg'on tumani ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'linmasi xodimlari tomonidan nazorat xarid tezkor tadbiri o'tkazildi. Tadbir davomida arizada nomi keltirilgan shaxs arizachidan 400 ming so'm miqdordagi pullar evaziga shisha idishdagi jigarrang rangli o'tkir hidli giyohvandlik vositasiga o'xshash o'simlik barglari va bandlarini sotayotgan vaqtda qo'lga olingan. Fuqaroning yashash xonadoni ko'zdan kechirilganda u o'z ixtiyori bilan xolislar guvohligida xodimlarga yelim paketda saqlab kelayotgan giyohvandlik vositasiga o'xshash bo'lgan moddalarni taqdim qilgan. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining kimyoviy ekspertiza xulosasida o'ramlardagi o'simlik tarkibida aktiv giyohvand modda tetragidrokannabinol saqlovchi marixuana ekanligi va ularning sof og'irligi 530-70 gramga tengligi ko'rsatilgan. Mazkur holat yuzasidan Yangiqo'rg'on tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Ajal og'usi nomini olgan giyohvandlik vositalari inson kelajagi va umrining qotilidir. Ammo buni bila turib, ayrim kimsalar narkotik moddalarni tarqatish, irodasiz va yoki sodda insonlarni ushbu illat domiga tortish orqali daromad topishmoqda. Huquq-tartibot idoralarining sa'y-harakati bilan ana shu jinoyatchilarning barchasi qonuniy jazo bilan yuzlashmoqda. Og'u furushlarning qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorligiga qarshi tezkor tadbirlar davom etmoqda.